Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi, ukam? Yo'q, man nimaga qarashim kerak? Aka, siz mani yo'limga chiqib ketyapsiz-ku. Yo, qanaqasiga? Men o'zimni yo'limdan kelyapman. San qarama qarshi Yo'q, yo'nalishdan aka, siz kelyapsan. mana yurayotganingizda mana burilayotganda orqa oldiga qarash kerak odam bundoq. Yo'l harakat qoidalari degan kitob o'qiganmisan, ukam? Sizda yo'q kitobda aytyapsizmi? Ha. O'qimaganman men. Men O'qimagansan. ko'chada yuraverganman, aka. Siz noto'g'ri Odamda qilyapsiz. Farosat bo'lishi kerak. Hammani o'zini yo'li bor. Ya qanaqasiga siz mani yo'limga chiqib kelyapsiz, aka, siz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bitta qo'ng'iroq qilsam, lekin bor. O'zinglar. Ya, jamoat tartibi degan narsa bor. Qonun qoida degan narsa bor. Rasmiylashtiramizmi yo Ichib olgan shekilli. Yo'q, aka, o'zimiz kelishib olamiz. O'zinglar kelishib olasizlar? O'zimiz kelishib olamiz, aka. Janjal qilmanglar? Kelishib olamiz. Kelishinglar. Bo'ldi. Kelishinglar. Man shu atrofdaman. Bu gap bo'lib qolsa, man shu yerdaman. Bo'ldi, aka, o'zimiz kelishamiz. Aka, sal insof bilan endi bunaqa bo'lmaydi. O'zing tushungan yigit ekansan, jahlini chiqaring, ukajon, bo'lmasa men bunaqa birovga yomon Bo'ldi, gap aka, haydang, haydang, bo'ldi, aka. Bo'ldi, hamma o'zinikini o'zi nima qilib oladi. O, xotin.